Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Yana xudo xolosa yana bir foizli xonadonimizga eshiklarni o'rnatib berdik. Bu xonadonimizda 11 eshik o'rnatdik. MDF krashini bo'ldi ham eshiklarimiz. Eshikimiz yursachi chiroyli chiqdi. Xolos bu Shotlandiya deb aytiladi. Matio oynali qistirib berganmiz. Nalshiklar ham 11 santida. Yana korobkalarimiz. Bu xonadonni o'xshi 11 eshik ishlab berdik. Bundan yarım eşikimiz var. Assalomu alaykum G'ayrat. Aleyküm usta daşlar iş. Nechik bo'ladimi? Mercedes'in iş biliyor. Zaten. Hammasiga bespara qilib ishlab berdik. Zaten. Hammasiga. İşletemezsin. İkinci yıl. Birinci var. İkinci. Şimdi ben özüm yukarı. Xudo yeter zaman. Hemen Bir adres nada aytiladi. Bostan, 50 kala Bostan. 50 kala Bostan shahrini o'rnatib berdik. Yana xudo xolsa eshiklarimizni ko'rib baho beraverasizlar. Bu eshiklarimiz yana eshiklarimiz hammasiga davolli qilib ishlab berdik. Yana eshikimiz ochib inglashi. Magnit zamok qo'yib berganmiz yana. Kolojin yana. Yana bu eshiklar orqa tarafdan ko'rsamishi. Eshiklarimiz o'ynandim chiroyli stilda yasabdilar. Addiy chipallar ham gap yo'q. Zo'r chiqaradilar. Yana eshiklarimiz hammasiga daborli, hammasiga bespara qilib yasab berganmiz. Даже banyadan o'rnatib berganmiz eshik. Banya ham shu krashlidan mana shu garantiya eshiklarimiz. Yine hammasi yine kuxnya ham Shotlandiya qilib o'rnatib berganmiz. Eshiklarimiz. Chiroyli chiqdi eshiklarimiz ham. O'yini dizayn ham gap yo'q. Mana bu kuxnyamiz bo'ladi. Arka tarafdan görsen şu eshiklarni. Kimga shu xizmatlarimiz ma'qul bo'ladigan bo'lsa, ekranda telefon numaramizni yozib qoldiramiz. Mana 50 kala Bostan shahrini o'rnatib berdik.